Telefon yo'qmi? Yo'q, o'g'irlangan. Ana asosiy motor. Azamat Javohir. Tashlab ket. Ellik bo'lsin tayyorlanganlar. Eng osh bo'lsin bermanalarga. Og'aylar, Bo'ldi, tashlab ket. Bo'ldi, tashlab ket. Botir bo'l. Tashlab ket endi. Meni ham bilasan. Sobir bobosidan yuzi bor. Tashlab ket, bo'ldi xolos. Tashlab endi. Tashlab ket, tashlab ket. Ey osh bo'lsin, osh bo'lsin. Bundan oldingi zotni Zokir muvaffaq qo'sha mehmon keldi. Hop, hayda. Tikka bo'lib qo'y, tikka qo'y. Bo'ldi xolos, tashlab ket. Чисто xolos. Kim olmadı? Ya oqtarganda odamga beringlar, shu ham yomon qattiq chovadi shu. Qaranglar, qaranglar, mana takamiz 40 kilogramm. Inamarka taka, chelvar yo'q. Qo'lda. Buyugama buyugama eshitsin bo'ladi. Kelinglar, cho'g'inglar, yig'ilinglar, yig'ilinglar. Mana takamiz pastga tushyapti o'g'illar. Haydama, ko'tarma, bostir, duo bosani keyin ko'tarasan. Ikkinchi ustiga bostir. Piyodani ustiga haydama. Shoshmay turinglar. Hurmatli otbozlar, chavandozlar, mehmonlar, mezbonlar. Mana Hasan akamiz bugun eldan duo olayin deb ko'pkari beryapti sizlarga. Kichkina chopamiz. Hozir katta chovg'in hammang 10 ta chek yosh bolalar. To'xta, yosh bolalarga aytayin. Qo'yver, chiqib ketay. Hey, indamay tur, indamay tur, hey. Bebara. To'pdir, Indamay tur deyapman, qara. To'pdir. Faqat yosh bolalar ko'tarib bermaysan yosh bolalarga ham, o'zing olib hayda. Faqat yoshlar. Ziyod, sen ko'tarishni yo'qotding. Ashur domladan bir mehmon keldi bor, faqat yoshlarga. Yakka qilasan, olasan. Katta o'g'il damda olib turinglar. To'ylarga Ashurib domladan bir mehmon keldi. Faqat 16 yoshga to'lmagan yoshlarga. 16 Faqat yoshlar. Ko'targandan keyin yopishaver, qarab tur. Yoshlar harakat qilgan. Katta chavg'on chiqib tur. Qo'y ustidini. Qo'y. Hayda. Hayda. Haydaver, yakka qilasan, haydaver. Hayda, berkin hayda. 16 yoshga to'lmaganlar uchun. Kattalarni aralashma, ey. Hayda. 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 Hayda, hayda. Hayda, hayda. Tashlab, tashlab ket endi bo'ldi. Faqat yoshlar, qo'ylar. Ashurim Abbos jiyanidan bir mehmon keldi. Ko'tarib ol. Faqat yoshlar hayda. O'zim mehnat qil. Jonim o'zingki oldimda, o'zingki zotimda. Sport. Bo'ldi shu bachchalik, boya bekor, bu yoqqa kel. Pastga ket, Pastga kel, pastga kel. 16 yoshga yetmagan. bu yoqqa kel. Safar Chovg'on Sochtepadan Bahodir akaning sharrasi bilan Oshirib domlaning nomidan qo'yilgan mehmon keldini ayirdi og'aynilar. Ikkinchi zotni Olmaxondan Bahrom akani o'g'li Xudoyberdi Chovg'on. Yoshlar hayda. Ashurib Abbos jiyanni nomidagi mehmon keldi, ayirdi. Ekan og'aynilar. Hayda. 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 O'zgaringniki halol, o'zgaringniki. Bo'ldi. Beryapti bekor. Beryapti. Qamchi yo'q-ku. Jalol chekkaroq turay seni. Otdan tushib qochmasin. O'zim. Ellarda otini berishgan. Kinoda qo'yib bering. Alo, yangi. Alo. Bunozga aytdim, Hozirgi zotda Qorako'lda Ruslan Chog'on o'zining portali bilan bir to'p bosgan o'rnaganlar. Bundan keyingi zotda Abduvoy Chog'on o'zining jiyroni bilan Shokir buvasining nomidan 50 ming so'm ayirganlar. Shokir buvasining nomidan qo'yilgan 50 ming so'm ayirdi. Sochtepada Azamat polvon Erkin akaning erka to'g'risi bilan G'ayrat oshnasini nomidan 50 ming so'm berdi. Mikrofonni haydasam bitta katta xoli gilami bor. Ko'rsatib olasan. Haydi. Haydi uni o'z joyida. Piyoda o'pirma, taka joyida. Taka joyida o'pirdi. Taka joyida o'pirdi. Tashlab ket bekor. Tashlab ket. Piyoda urinma. Tashqariga. Olaver shu joyida. Qalaga qaratib hayda. Piyoda urinma. Chaqa. Zot qo'ylarmi tashlab ketaver, ko'tarib berdi. Olaver shu zot joyida, olaver. Operatsiya qanaqa? Mikrofonni hayda. Ko'tarib berasan, bir chilgir solasan, patilsa qilmaydi aytdi. Mehnatim kuydirma. Ko'tarib turadi. Bir holi bilan joyida turib operatsiya. Bu holi operatsiya. Olaver joyida olaver. Yo'q haydaysan, oltin mikrofonni hayda. Sen bermayman qoraga bir. Yo'q qarat hayda. Olaver joyida. Yashan bu, chapab turing, yashan bu. Hayda, shundan joyida tur. Qoraga qaratib haydaver, pastda qora. Pastda qora, qiyib qolma mehnatingga. Bu yoqqa hayda, bu yoqqa. Mikrofonga qara hayda. Mikrofonga hayda safar. Haydaver. Joyida hayda, mikrofonga o'pirasan, hayda. Hayda, mikrofonga qarat haydaysan. Haydaver narisaga qarab, hayda. To'pni olama. Haydaver. Haydaver. Haydaver narisaga qarab, haydaver. Haydaver. Haydaver narisaga. Hayda. Bo'ldi xolos, tashlab. Bekki, bekki. Tashlab ket, tashlab ket. Tashlab pastga ket. Piyoda pastga. Bo'ldi, bo'ldi. Hasan. Rozi qil, to'g'ri. To'g'ri rozi. Siz maylantirayotgan? Qorako'ldan Namaz Chavaxon ayirdi, tagidagi ot Sepsin otasining Turkman laqabi oti bilan ayirdi ag'ayinlar. Pastga olib past. To'lqin buvasi nomidan qo'yilgan. Qo'shsan yo'qman keldi. 50 ming so'm puldi. Qo'shtiyodan bizni Shuhrat oshnamiz o'g'illari Dilshod Chavaxon ayirdi, tagidagi ot Sepsin o'zining Kosmos laqabi oti bilan ayirdi. Tashlab ket, tashlab ket. Tashlab ket. Mikrofonga qaratib haydaysan. Narigi betda aylaysizlar. Sarosiyadan o'shasini nomidan yuzi bor ekan. Narigi betga aylan. Narigi betga qarab o'tkazasan, Sarosiyadan Bu yoqqa boring. Yashan bu yoqqa qarab. Yo'q, mayli, gapiring. Yo'q, ana uni yo'q, o'qiydi qoldi. Hozir Taqara berasadi bo'ldi. Haydi. Ey! Bizni jumla oshni nomidan hozir shu zotni ustiga yana yellik mindiring. 150 bo'ldi nariga qo'parasan. Sarasevdan Hasan do'stning nomidan oshnasini nomidan 100 ming so'm, Jumla oshnani nomidan 100 ming so'm, Obsultonga 150 ming so'm. O'zasi 150 bo'ldi, haydayver. Bitta bos. Faraz qilki bu olgan sovrining Qorbobo sovg'asi deb qabul qilasan. To'rtaver. Haydi. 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 Bu yoqqa hayda, bu yoqqa hayda. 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 Jilolov hayda, qarali, narigi betga hayda. Hayda qilib. Boshimda turgan odamlarni tagiga qarab bosasan. Haydi. Jilolov haydaver narigi betga. Haydi. Tikka bo'lib qo'y, tikka bo'l. Bo'ldi xolos, tashlab ket. Чисто xolos. Chiqarib olasan. Hasanov Muxtor bobosini nomidan yana joyiga 100 ming qo'yildi. Yakka qilasan. Ayirgan joyga kel oldimga. YouTube kanaliga chiqasan, kel. Oldimda. Haydi. Bir chopan. Shu tomon qarab o'rlak bo'ldi. Bu cho'g'onlar eshit. Shokir Cho'g'on bobosining nomidan bir tuya ko'rpa, bir chopan mikrofonga qarab haydayver, bu balandga qarab. Pastga emas, balandga qaratib hayda. Hozirgi 150 ta ayirgan Cho'g'on o'zing kel. Otbozing kerak emas bizga. Og'aylar bundan oldingi 100 ming so'm. Endi To'lqin aka o'zini g'altagidan yurtdi, qorako'llik To'lqin. 150 ming so'mni Boboshir Cho'g'on o'zining Haydaver. O'zining Surxon jiyronida 150 ming so'm berdi. Yotib ko'rasizlar odamlar. Qorako'ldan Bobosh Cho'g'on o'zini Surxon jiyronida 150 ming so'm berdi. Bostirsin. Tuya ko'rpa. Bitta katta joy namozi bor, bu yoqqa qaratib haydaysan. To'ylarda o'tkir bobosining nomidan bir to'kili pechka, bir tuya ko'rpa, bir katta joy namozi bor. Kechga ham bormi? Kechkasi ham bor. Balangga hayda bu yoqqa to'ychi. Bu yoqqa bir otingni, bu yoqqa bir qaysing bo'lsang ham. Toyimizni nomidagi to'lqin ayirmadim, ey. Haydaver, haydaver balangara. Endi keladi. Yoqqa buraver, kelaver, kelaver. Hozir yana tushirib mumkin. To'sha qo'y. Sport. Ana shuni oldiga ko'proq kelishingizni xohlayapti. Kelingizlar bu yoqqa qaratib. Qayerga? Nimaga? Farqli nomidan. Yoqqa buraver. Yoqqa buraver. Shakir bobosining nomidan qo'yilgan tuya ko'rpa. Katta choponni Beshkapadan Mamash Cho'xon Haydi. Shakir aka nomidan qo'yilgan bir tuya ko'rpa bir choponni Mamash Cho'xon Yulduz akani ko'pchasida urdi. Bu yoqqa hayda, bu yoqqa hayda nomard. Haydaver. Haydaver. Ko'p zahga o'tirma. Qandaydir mazalaring yo'q, qo'shimchalaring qani shularni? Shularni olib qo'l ko'tarib qo'yinglar mana. Bu Jasurli, Ali, Sa'di qo'l ko'tarib qo'yinglar. Mana shu pullar bo'ladi. Hayda, hayda, hayda. Orqamdan. Yaxshi. Hayda, hayda cho'g'im, osh bo'lsin, hayda. Hayda. Hayda, hayda, hayda Dilshod, hayda, tashlama, hayda. Bo'ldi, tashla. Olib berma, ey, olib berma. Takani bostiray. Borib o'tma, borib o'tma. Tashlab ket. O'tkir buvasi nomidan bir to'rt pechka, bir tuya ko'rpa, bir katta jaynamozni Peshtuvadan Shuhrat oshnamiz o'g'illari Dilshod Chauhan edi. Tagidagi ot Shuhrat oshnamning kosmos laqabi otini. Yosh bo'lsin. Bu cho'g'ga tiyishmaydi bu yosh bo'lsin. Tashlab ket, tashlab ket. Yosh bo'lsin, yosh bo'lsin. Takani bos. Olib berma, ey, bostir. 300 ming so'mlik navori bor. Yakka qilasan. Hozirgi zot Bozor bobosidan 300 minglik zot. Nazar, nazar. Nazar bobosining nomidan ekan. Yakka qilib chiqarasan. Bundan oldingi zotni Cho'g'on o'g'li o'zini qora qushida edi o'g'li. O'zini kosmos edi. Bundan oldingi zotni Eshtuvadan Dilshod Cho'g'on, Shuhrat Cho'g'on o'g'illari o'zini kosmosida bir tuya ko'rpa, bir pechka ayirdi o'g'illar. Nazar bobosining nomiga ekan. Yotoli mana 1984-yil tug'ilgan mana Shokir Cho'g'on, eski Cho'g'onlardan. Hozir zotini o'qiymiz. Nima ekan? Ot kimniki? Hozirgi zotda Dinodan Asad akani valyutasi bilan eski Shokir Cho'g'on Siroj bobosining nomidan qo'yilgan 200 ming so'mlik navorda yozganlar. Xo'sh bo'lsin, xo'sh bo'lsin. Qani endi tayla, tayla, tayla. Halol. Yegarga chiqarib bersan uni. Borma, bekor borma. Hayda, ey, mashina oldidan qaytdi. Yerda ishla. Pastga endi. Piyodagi ot ustiga haydama, ey. Pastga hayda, otlar o'rtasiga qo'yib qo'ydi. Kelgan kelay. Qo'yaveraymi? Jo'raning ukasidan bir mehmon keldi. Qurbon bobosidan bir chopon, bir ko'ylak. Yakkala borar ekansan. Jo'raning akasidan bir mehmon keldi. Qurbon bobosidan bir chopon, bir ko'ylagi bor. Yakkala desa otingni kallasini ko'rsat. Uzasan haydayver. Hayda. Uzasan haydayver. Bo'ldi xolos, tashlab ket. Avvallar eshitdingizlar. Nazar buvasin nomidan namoz chavoxona edi. Tagidagi ot Peshtuadan Bahrom akamning usul laqamati bilan erdag'aylar. Qo'yilgan bir chopon, bir kuylak. Yana piliz. Jo'rabek jiyanning nomidan bir mehmon keldi. Botir bankirdi. Qaysini bilan Shodmon choyxona erdag'aylar. Sodiq oshnasidan 50 bor, haydaver. Og'aylar, bundan oldingi zotni. Hey, hey. Hayda, soqma hayda. Bundan oldingi zotni Shodmon choyxon Botir bankirdi oti bilan Qurbon bobosidan bir ko'ylak, bir mehmon keldi. Ayoldi. Mana 300 ming. Undan keyingi zotni Nazar bobosining nomidan qo'yilgan 300 minglik zotni Qorako'ldan Namoz choyxon Bahrom akaning esusi bilan ayirdi og'aylar. Ey osh bo'lsin sizlarga. Haydi. Berikisi bilan Nuraliyev Almardan oshnam nomidan 50 ming so'm ayirdi. Ko'tar taka. Pul olyapsan, olmayapsan bu. Mana deysan. Haydaver, haydaver. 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 Uzganing xola, haydaver. Bo'ldi xola, tashlab ket. Tashlab ket. Aliboyev jang ko'rsatib olasan. Ayirdi cho'g'on, sizlarda iltimos faqat o'zlaring kelinglar. Zalota sportga reklama bo'lasan. Kel bu yoqqa. Ushlagan bo'lsa o'zasan endi. Bo'ldi degandan tashlamagandan. Haydi. Haydi. O'zasan endi qaysi bo'lsa. Ya bağırma. Qimmatlari bor. Bobosining nomidan qo'yilgan 50 ming so'mni Sochtepadan Shavkat akaning Nur to'g'risi bilan Choyxon Husan Choyxon ayirib qo'yganlar. Shavkat akaning Nur to'g'risi bilan Husan Nima zot? Bobosining nomidan qo'yilgan 50 ming so'mda Sho'rchidan Nurmamat Choyxonning o'g'li Hasan Choyxon o'zini jironida berib qo'yganlar. Xayraxon Eshonboyni jiyroni ekan Beshko'padan. Ot Beshko'padan, Choyxon Sho'rchidan, Hasan Choyxon. Keldi bir choponi bor. Ey mana rais keldi, rais keldi. Sabr ber keldi. Hayda. Aka o'yapti. Hayda. Haydayver, haydayver. Necham bo'lyapti? Kelgan zotni bir e'lon qilarim Shavkat bilan. Uchinchi marta bo'lyapti. Necham bo'ladi? Jilon qo'yma. Ayla Qosim ye. Mirzayev Kamil Hojiboy nomidan qo'yilgan bir tuya ko'rpani Qo'lga o'zing tashlab ketay. Toshtepadan Hayguvan nevarasi Bektam Chauhan oldi. Tagidagi ot Toshtepadan Halil buvaning Daryo laqabi otiladi o'g'illar. Voy, bosh bo'lsin Daryo laqabiga. Bektam Chauhanga ham Daryoga emas bo'lsin. Agar og'riyotgan bo'lsa biron joyi, qon tutayotgan bo'lsa chiqib tur. So'ginma tagi. Shu boya zotni ustiga zoti bobosini qo'shsa mehmon keldi bo'ldi. Hayda. Oldiga qo'yilgan zotni ustiga Zokir bobosidan qo'shsa mehmon keldi. Taqir olaylik. Boshına tushdingmi? Suvni chiqib buchqa. Yakka qo'yaveradi. Bu sen butuningni. Hayda. Bizni bochka deyman. Qo'sh qo'lla qaysi? Yakka qilasan, otingni qo'shqasini ko'rsa. So'g'illar haydaysan, tikka qilib, otingni qashqasini ko'rsat, 10 metr uzataylar. Tikka bo'lib qo'yasan, otingni qashqasini ko'rsat. Hayda. Hayda, hayda. Yakka qilasan. Chauhan o'tildi, qaranglar. Bo'ldi bola. Qurumaydi qonni, bos qo'yay. Qo'y, Qosimjon bo'yingni qo'y. Hayda. Bundan oldingi zotni Zokir bobosidan qo'sha mehmon keldi. Botir akasidan mehmon keldini Soshtepadan Shavkat akamizning Nurto'risi bilan Desam balangga. Bu yoqqa hayda, mehnatingga kuyma. Haydaver, bu yoqqa haydaver. Blogerga qarab haydaver. Tikka haydab kelaver. Blogerga qarab. Bo'ldi. Yig'il, yig'il. Haydaver. Bundan oldingi zotni Qorako'ldan Qosim Chauhan o'zining porloniga qo'shsa 500 minglik mehmon keldi ayirdi. Hayda. Oldingi zotni o'zining porloni bilan Qosim Chauhan qo'shsa zotni ayirdi 500 minglik mehmon keldi. Molla kerakki. Muzaffar Chauhan Mamash akani 5 xil qoshqasi bilan bir chopon, bir kuylak katta mehmon keldini ayirdi og'aynilar. Ey osh bo'lsin. 20 ming so'm puli. Assalomu alaykum. Cho'g'ni yaxshisizlar, hammalaringiz yaxshisizlar. Shu bir akamiz farzand talab ekan, shuga Shahardan shu akamizga ana shu yerda qo'l ko'tarib turganlar hamma duo qilsin. Amin. Shu akamizga Xudoning dargohidan bir yaxshi, solih, solih farzand tilab duo qilyapmiz. Amin. Shu hammaga ham shu farzand talablarga farzand bersin. To'y qilamiz deganlar mana shunday to'y berishini hammaga nasib qilsin. Shu farzand talabida akamizga ham Alloh nasib ro'za aylab, keng Feruz akamizga ham keng xazinasidan yaxshi o'g'il farzand, yoki qiz farzand berishini Allohdan so'rab qolamiz. Shu keyingi yil mana shu Bobur akamizga ham Alloh xazinasidan yaxshi solih farzandlar bersin. Shu kishilarga ham Alloh Yanagi yil aqiqa yo bo'lmasa sunnat to'ylarida mana shunday ko'p qarilarni chopish hammamizga nasib ro'za aylasin. Amin. Robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azabannar bi rahmatika. Amin Alloh. Qarabon tagi. Eshit, bundan oldingi zotni Qorako'ldan Muzaffar Cho'g'on Erkin bobosini nomidan bir chopon, bir kuylik 20 ming so'mga Mamash akani 5 qashqasi bilan o'rdaganlar. Eldor amakisini nomidan Milindirda Beshkapadan Chaqardan Mamash Cho'g'on Chaqardan qassobni berikisi bilan bilindirda o'rdaganlar. Yangi yilga ishlatadi endi uni. Qara. Hozir nima qo'yildi? Shavkat aka? Buyurun. Buyurun. Naraka buraya, naraka buraya jilovni. Haydi. Haydi. Tikka bo'lib qo'y. Haydi. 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 Bo'ldi hali, bo'ldi hali. Dod qo'yganim o'rinmay. Ashurib Jo'rabekning nomidan 200 ming puli bor, kelgan joyga qo'yasan. Hozirgi ko'tarilgan zot 200 ming. Ashurib Jo'rabekning nomidan. Aka, Zalota sportdan o'zing olasan. Ayirgan chog'on eshitmadim dema, o'zing kel yerga. Bundan oldingi zotni o'qiymiz. Berdiyev Jamshid oshnasining nomidan 150 ming so'm. Rozoqon Muhiddinning nomidan bitta katta tuya ko'rpani Qorako'ldan Ruslan Cho'g'on Tortuvdan Avoykani Nirto'risi bilan yakkalab o'rganlar. Osh bo'lsani shuni ko'rsatib ol. Reklamasi bilan ichini ketdi. Berdiyev Jamshid oshnasining nomidan 150 ming so'm. Rozoqon Muhiddinning nomidan bir tuya ko'rpani Qorako'ldan Ruslan Cho'g'on Tortuvdan pastga qaratib Qoralarga haydaysan ekan tikka. Qo'ldan bir hayda. Hayda Cho'g'on, ko'kragini ko'tarib tikka hayda. Qochiling bo'ldi. U haqi ketdi undan. Hayda. Hayda ko'tarildi, taka ko'tarildi. Taka tortishuvdi. Taka tortishuvdi. Hayda Cho'g'on. Pastga hayda, pastga. Dilshod pastga hayda, pastga. Pastga qaytaman. Zot joyida o'rni. Pastga qara. Sopar akasining nomidan qo'yilgan 200 ming so'm ko'tarildi. Pastga qaralib, tikka yakka qo'pirasan. Pastga haydasan. Pastga. Tortishuvdi. Pastga o'ynaysan. Odamni tort, odamni tort. Pastga, pastga, pastga hayda. Bo'ldi, tashlab keterdi. Piyoda ket bu yoqqa borma. Yo'q, apir kelyapti. Qorako'ldan Mengi Chayxon Damin doktorning mustoni bilan 50 ming so'm doirda olganlar. Ey osh. Bering xalqini. Hozirgi qo'yilgan zot 200 ming Jo'rabek akasining nomiga. Balanga haydaysan. Qorako'ldan Meni Chayxon Damin doktorning Muston laqabli oti bilan 50 ming so'm doirda olganlar. Ey oshmasin shu jiyanga ham. Taqalamaydi. Ashuri Jo'rabek tog'asi nomidan qo'yilgan 200 ming so'm taka tortishuvda. Hayda tikka kalankaga borib. Taka tortishuvda. Tort. Balandga qarab tiklatasan. Balanga haydaysan. Taka tortishuvda. Haydaver, haydaver, ayirgan yo'q endi nima. Taka qaratib haydaysan. Ket. Hayda, taka tortishuvda. Nara. Haydaysan. Balanga haydaysan. Yuqoriga qarab. Hayda, hayda balanga. Oldinga kelyapti, hayda. Hayda cho'g'im. Taka tushdi olaver. Zot Almardan Nuraliyevning nomidan qo'yilgan 50 ming so'm sovrinni Qorako'ldan Memi Cho'g'on Damin doktorning Muston laqabi bilan atalmish ot bilan ayirdi. Ey osh bo'lsin Memi Cho'g'onga. Ey nima? Orqasiga urma. Bo'yniga ur, orqasiga urma. Muston akani nomidan, Xolmat akani nomidan 100 ming dirham ekan shu zot ustiga. 300 ming bo'ldi, haydayver balanga. Chavag'on eshit. Jo'rabek tog'asining nomidan qo'yilgan 200 ming so'm do'stiga Xolmat akani nomidan yana 100 ming so'm yuqoriga. Haydaysan. Olchi etaga 300 ming so'm bo'ldi. Yuqoriga haydaysan. Zalatoy sport blogerning oldiga hayda. Ana yangi yilga bundan oshiq sovg'a bo'lishi mumkin emas. Hayda Chavag'on. Yakka qilib otingni qashqasini ko'rsatsan. Jo'rabek tog'asidan 200, Xolmat akasining nomidan 100, Ovchi etaga 300 ming so'm yuqori soyga qarab haydaysan. Qarab haydayver. Aka tushildi. O'yinimiz juda. Mana ustiga 100 qo'yilganga o'yinimiz navbat qizimoqda. Yana hozirroq qizdirsalaring yana davomini qo'shamiz. Hayda. Oz qoldi marraga. Hayda chavg'on. Yakka qilib borasan. Hayda. Ketdi mana. Hop. Bo'ldi halol. Mana shunday. Halol. Jo'rabek akasi nomidan 200 ming. Muhammad akam nomidan 100. Aka joyida bo'lsa, Ashraf Jo'raboyev Umid oshnasi nomidan 100 bor. Yoqubdan olmish 160 puli bo'ldi. Haydayver. Qalmat akam nomidan 100. Ashraf Jo'rabek jiyan nomidan 200 ming so'm. Halmat aka nomidan 100 ming so'm. Общий kategoriya 300 ming so'm puldi. Sochtepadan Halil buvaning nevarasi Ixtiyor Chauhan oldi. Tagidagi ot Sochtepadan Halil buvaning tilla sovuni bilan oldi. 200 ming so'm puldi. Sochtepadan Halil buvaning nevarasi Ixtiyor Chauhan oldi. Tagidagi ot Sochtepadan Halil buvaning tilla sovuni bilan oldi. Taka tushdi, taka tushdi, qayqay deydi. Umid bobosining nomidan 100 ming so'm. Yoqub Ergashev bobosining nomidan 60 ming. Etaga bir o'zi 60 ming so'm chiqarib olar ekan. Bos qo'yibdi. Seniki. Umid bobosidan 100 ming so'm. Yoqub bobosidan 60 ming. Etaga bir o'zi 60 ming. Bos qamchini. Qaysing bo'lsang ham ber. Yasham bu, oshib toping, yasham bu. Ay, böyle. Tashlab ket, bo'ldi halol. Tasha endi. Qara. Ey, olmay tur. Kim bobolari nomidanmi? Bilmayman, hech farqi. Mana o'tiga ish qiradi, soat chiqib ketyapti. Bag'aryapti. Qaysi qirraga qarab o'ynashga ko'rib turingizlar. 300 ming so'm pul qo'yildi. Chauhanning mehnatini kuydirma, qayerda tursan? Haya. Qo'lingni ko'tar, zot qo'yganim qo'lingni ko'tar. Haydaysan. O'zing sayga qarab haydasan, mikrofonni bu tomoniga qarab. Bu yoqqa hayda, bu yoqqa. 300 ming so'm pul qo'yildi. Olaver, olaver bu yoqda. 300 ming. Masofa uzoq bo'ldi. Qarab hayda, narigi soyga oparasan. Haydaysan. Bu sayga qarab o'tkazasan. Yana kuyatma og'aylar. Haydaysan. 300 ming so'm birinchi may bolalar nomidan qo'yildi. Muzaffar Chauhan edi. Million shapaqti egasi. Qo'l bermaysanmi seni? Mang. Ayting, 2 marta aytaman. Bir marta. 500. Og'aylar, 150 Narigi soyga haydaver. 150 ming so'm puldi. Qorako'l Chauhan edi. Tagidagi ot Beshkapadan Mama Shakarning 5 qashqalaqa o'tilamaydi og'aylar. Yosh bo'lsin 5 qashqashga. Yerda o'ng tarafiga olib kelar ekansan, 300 ming so'm zotli. Hozir buni ertaga 3-yil sindiramiz, to'g'ri qo'yaveramiz dene. Nomidan qo'yilibdi 300 ming so'm. Ha, yuqorida o'zlari turibdi. 3 Damas turgan tomonga haydaysan ekan og'aynilar. Hayda. Hayda. Bu yoqqa hayda. Izingga qaytar. Pastga qaytar izin. Nargi soyga o'tkaz, hayda. Hayda nargi. Hayda, bu soyga haydaysan. Taka hayda. Oz qoldi marraga. Birinchi may bolalar nomida qo'yilgan 300 ming so'm soyda o'rtasiga tushib qoldi. Haydaysan og'aynilar, oz qoldi marraga. Qorbobo sovg'asi deb qabul qilasizlar. Mamash akaning 5 qoshqasi bilan ayirdi. Osh bo'lsin. Nargi soyga haydaysan. Hayda. Nargi soyga haydaysan. Tortishdi og'aynilar. Berki ver. Tikka bo'lasan. Bu yoqqa hayda. Qaysing bo'lsang ham bu yoqqa Bu soyga qaytarasan. Chetga agar qo'yma. Taka tushdi olaver. Asad bo'lgan bo'lsa tortasan vaqti bu yoqqa. Joyida ko'tarib o'tirgan bo'lsa joyida. Joyida tashlab ket. Bermayman baribir. Bu balagardan bo'lib zot qo'yganim yo'q. Tepada turgan 10 ta bola, ey, odirni berdi. Hayda. Hayda. Hey, bachalarni oldiga yaqinlashsang bo'ldi. Hayda. Hop. Taka tortishdi. Piyoda qoch, piyoda qoch. Piyoda qoch. Piyoda qoch. Haydaysan, nargi soyga o'tkazasan, yo'qqa qaytar. Taka tortishdi. Piyoda chekkaga chiq, piyoda. Haydaysan. Bu soyga olib o'tasan. Haydaver. Bu soyga. Taka joyida. Tushgan bo'lsa joyida. Tushlar. Ot tushlar, bachcha ot. Bu soyga haydaysan, tikka hayda. Hayda, piyoda qoch. Piyoda qoch. Piyoda qoch. Hayda. 50, 60, 70. Taka tortishiga joyida. Ey, yuqoriga hali marra bor. Ey, bola. Hayda, qo'lingni ko'tar. Qo'lingni ko'tarib hayda. Ey, zot qo'yuvchilar, ko'taringlar, qo'llaringni ko'taringlar. Zot qo'yuvchilar, yuqoriga tiklatasan. Bo'ldi hali. Bo'ldi. Barselona. Hozirgi 1 may bolalari nomidan qo'yilgan 300 ming so'm pulni o'zimizni Teshto'dan Shokir Cho'xonning ukasi Tulsat Hoji bobomiz o'g'illari o'zining barsasida Rustam Cho'xon ayirdi. Osh bo'lsa Rustam Cho'xonga. To'ydar Hasan bobosi Bekovulni oldiga borar ekanmiz. Hey, bu yoqqa olib keling. Ey, pastroq endiringlar, bekarchi choppa, ey. Ey, bu yoqqa orqangda. Ey, toyli, bu yoqqa qaytar. Hasan. Ey, bermay bachchaga nima qilasan, ey? Qara. Volay, O'rol oshnasidan bir chopon, bir ko'ylak yelligi bor, chiqaraver. Lola O'rol oshnamizning nomidan bir chopon, bir ko'ylak 50 ming so'm. Ol chiqarib. Yakka qilsang bo'ldi, hayda. Hayda. Uzasan. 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 Bo'ldi xolos. Tashlab. Bo'ldi xolos. Osh. 50 ming puli bor, hey, ana shu ot toylan oldiga aytaysan. Sarasiyada Said bojasining nomida 250 ming puli bor. Sarasiyadan Said bojasining nomidan 250 ming so'm. Bekorlar joyga haydaysiz. Nomidan 250 ming so'm. Pastga qarab haydaysiz, soyni boshiga qarab hayda. Berka qaysing bo'lsang. Pastga qarab haydaysiz, og'am. Pastga qarab, aka tortishdi. Pastga qarab hayda. Pastga bur, pastga bur, bu yoqqa bur. Mehnatingga kuyib qolma yaxshi. Pastga qarab hayda. Olaver, olaver joyida pastga haydaysan. Mendan o'tkazsang bo'ldi, men shu yerda turibman. Bir ko'ylak, bir mehmon keldini. Mendan Bankir buvon nomidan. Ana bankir bu. Yo'q. Botir bankir. Botir bankirni taksi. Lola O'ral oshnoni nomidan qo'yilgan bir chopon, bir ko'ylak 50 ming so'mni Beshkapadan Shodmon Eshon Botir bankirni nur somoni bilan ayirdi og'aylar. Ey osh bo'lsin. Bitta chekimiz bor ekan. Shu o'zimizning mahallamizga atalgan ekan. Rahimov O'rol oshna tuya ko'rpa Kokilov Erkin akaning nomida 100 ming so'm mahallaga ayrildi. Kam ta'minlangan oilaga ekan og'aylar. Rahimov O'rol oshna nomidan bir tuya ko'rpa Erkin akani Kokilovning nomidan 100 ming so'm mahallaga kam ta'minlangan oilaga ajraldi. Mana to'yiga oldim. Mana oldimizda turibdi. Qosim Cho'g'onga berilyapti. Zotini bering Qosim Cho'g'onni. Qosim Cho'g'on bir duo qilib qo'yasiz. Mana shu Hasan akangizni nasib qilsa, mansabiga mansab qo'shilsin, pullariga pul qo'shilsin. Mana nasib qilsa to'ylaringizda mana shu 2 yosh mana shu ko'rpada yotish nasib qilsin. Bir duo qilib qo'yasiz mana shu akangizni. Sar Osiyodan Said bojasining nomidan qo'yilgan 200 ming so'm pastga haydaysiz. Piyoda qoch. Pastga haydaysan jahonlar. 250 ming so'm Sar Osiyo Said bojasining nomidan. Pastga haydayverasan. Hayda. Haydaysan. Uzasan endi. Ushla. Ayirganingniki. Uzasan. Bo'ldi halol. Tasha. Olaver toyni. Yuridim ben bunu. Qonch qo'y. Ha? Bo'ldi. Olaver yana. Hozirgi Said bojasining nomiga qo'yilgan 200 mingni ayirgan chavag'ar o'zing kel. Zalota o'z Bilal Ahmad. Og'aylar. Sarasiyadan Safar bojasining nomiga qo'yilgan 300 ming so'm pul bir mehmon keldini Xo'ja Qulsumdan Nuriddin Chavg'on ayirdi. Tagidagi ot Jonchakadan Mamat Rahim akaning Hayda, hayda, ey. jiyroni bilan ayirdi. Qolgani ber. Osh bo'lsin. 300 ming so'm pulni Xo'ja Qulsumdan Nuriddin Chavg'on ayirdi. Tagidagi ot Jonchakadan Mamat Rahim akani jiyroni bo'ladi. Mamat Rahim akani jiyroni. Tashlab ket endi. Halol. Menga olib kelasan. Sobir bobosidan 100 bor, meni oldimga olib kelasan. Kelasan. Sobir bobosidan 100 mingi bor. Chaqirdan Husanov Bahodir Yazasining nomidan 50 ming so'm ayrilibdi. Bering pulini. Kamida? Istanman Azamat Chauhan. Tashlab ket. 50 ming so'm tayyorda og'aynilar. Ey osh bo'lsin bermar og'aynilarga. Sulton bobosi 50. Qurusoydan Ravshan Sulton bobosidan Jizzaxov 50 bilan bor. Yakka qilsang. Xo'jaqulistondan Safar Chauhan 50 ming so'm pul berdi. Azamat Chauhan ayirdi o'g'il. Sengniki. Bo'ldi halol. Yana endi yig'il, endi kattartiraman. Yana oraga ot qilib tashlabdi. Uzoqlab ketdi. Karim Po'lat oshnasining nomidan 100 mingi bor, ha, balangga qaratib haydaysan. Bilol amakisini nomidagi katta tuya ko'rpani Qorako'ldan Oybek Chauhan o'g'li Ruslan Chauhan yakka qilib ayirdi og'aynilar. O'zining yangi portali bilan. Balangga haydang. Balangga buring. Balangga buring bu. Bo'ldi halol, tashlang esham bu. Sulton bobosi nomidan 50 ming barcha. Toshtepadan O'ktam akani o'g'li Rustam akani o'g'li O'ktam Chauhan ayirdi og'aynilar. Tagidagi ot otasining sharrasi bo'ladi og'aynilar. Botir bobosidan 100 ming. To'ylardan katta tuya ko'rpasi pastga qaratib haydaysan. Nima Shuhrat? Pastga haydaysan. Sabr Yosim nomidan 100 ming. To'yxonadan katta tuya ko'rpasi. Keshtuvadan Shuhrat Oshnamning o'g'illari Dilshod Chauhan edi. Tagidagi ot Tera qishloqdan Shuhrat hojining Qora qishloq avlodi bilan o'rtog'anlar. Ey osh bo'lsin Dilshod nevaramga. Qo'yir, tashlab oldi. Qani buni? Bu yoqqa qarab yot. Yotaver aylanadi. Tashlab ket, bo'ldi xolos. Karimov Po'lat oshnasi nomidan qo'yilgan 100 ming so'm pulni Beshtapadan haydayver. Shodmonxon Eshonboyda. Bu yoqqa haydayver. Aka, pulni aka. Og'aynilar, Karimov Po'lat oshnasi nomidan qo'yilgan 100 ming so'm pulni Joyida. Shodmonxon Eshonboyevdi. Tagidagi ot Botir bankirning Balangga haydaysan balangga. Nima jiyan ayirdi? Otasining dovuli bilan osh bo'lsin nima jiyanga. Balangga haydaysan, men bu yoqda turibman. Olaver yuzi joyida. Dovuli bilan Jo'rabek jiyanning nomidan 100 ming so'mga ayirdi og'aynilar. Ey osh bo'lsin nima jiyanga. Kelajakda obod qiladigan Quvonch jiyan. Kel bu yoqqa, qo'lingda o'zim hozir bir soatlik moy to'yib beraman. Kel bu yoqqa. Kichimagan moydan olib kel qahramon bu yoqqa. Hasan moyladingmi? Ey osh bo'lsin, nevarada endi bu. Kelajak bu, kelajak. Haydaysan ey. Mehnatingga kuyib qolma, men balanddaman. Hayda. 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 Bu yoqqa hayda. Ana endi qo'yar ey. Qo'yar. Yeki. Qo'yar. Yeki. Qo'yar. Bo'ldi shu bachchani ikki qaytar. Olaver. Oxiror akasi 50 bor, yakka qilasan. Oxiror aka xonadasidan bir tuya ko'rpa 50 bor. Bo'shasin. Bundan oldingi Jo'rabek jiyanning nomidan qo'yilgan 100 ming so'mni Qorako'ldan Nurali Jizzani o'g'li Nima Chauhan otasini bo'roni bilan ayirdi og'aynilar. Deb Jo'rabek jiyanning nomidan 100 ming so'm Sho'rchidan Husan Chauhan ot Haydayver balangga. Toshtepadan Shavkat akani nar to'risi bilan ayirdi Husan Chauhan. Ey osh bo'lsin. Bo'ldi halol, tasha. Halol. Pastga ingat borma, pastga in. Piyoda pastga indir. Otni tiyishma. Piyoda pastga indir. Otni pastga tush. Otni pastga tush. Sho'rchidan Husan Chauhan. Gapirma ey. Sochtepadan. Odam burib ketadi azri. Hakani bosdi. Ey Jamolda. Bo'ldi halol. Tashlab qo'y, tashlab qo'y. Halol, halol. Hakani bostir endi katta qilaman. Mirdimi? Ha, qo'ysin. Ahror akasini nomidan Jahonstondan Nuriddin Cho'g'on, Qorako'ldan Muzaffar Cho'g'ondan Mila shapog'ini ayrildi o'g'illar. Ey Parvardigor ekan, mana shu chavonlarimizga kuch-quvvat so'raymiz. Sog' salomat kelib, sog' salomat ketishini Allohdan so'rab qolamiz. Mana shu to'y yegani nimaki niyatimiz niyatiga yetsin. Nevaralarim katta yigit bo'lib, mana chavon polvon bo'lib yel yurtga ish beradigan insonlar bo'lib yetishsin. Robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azabannar. Bi rahmatika ya arhamar rohimin. Allohu akbar. Amin. Qarang. Hasratey. 100 ming so'm puldi. Sho'rchidan O'ktam Cho'g'on aytdi, tagidagi ot Sochtepadan Halil buvamning yangi ko'kchasi bilan aytdi og'aylar. Ey yoshmisin? Qahramon, kel. Berdi Shuhrat hamshasining nomida qo'yilgan. Mana shu yerdan bir sarkasi bor, narigi soyga olib borasan. Takajerdan va To'ydardan 5 yashar ko'san sarka bu soyga. Betiga haydaysan boyagiday. Bu soyga qaytarasan. Bu soyga haydaysan, To'ydardan 5 yashar ko'san sarkasi bor. Narigi soyga olib borasan. Qaytar, qaytar, qaytar. Jilovi qo'ylar, hayda. Hayda. Yenkaytaver, pastga yenkaytaver. Hayda, tikka hayda, ketdi, asta. Hayda. Haydaver. Bo'ldi. Bo'ldi halol, tashlab. Bo'ldi, halol. Tashlab ket. To'ydarni nomidan qo'yilgan 5 yashardi. Qorako'ldan Oybek Cho'g'onning o'g'li Rustam Cho'g'on ayirdi. Ot Tortonidan Avo Osmonning Nima edi abayda? Faxriddin amakisidan bitta to'k pechkasi bor. Ey, shu mikrofon tagaydi. Pastga. Ey, qovlashma. Mehmon keldini Xolmat aka ayiribdi. Mansur akaning yangi jiyroni bilan ayiribdi og'aynilar. Ey, osh bo'lsin Xolmat aka. Kim? Sarkar? Abdulmo'min. Qoqilib Abdulmo'min buvan nomidan qo'yilgan bir ko'san sarkani Qorako'ldan Ruslan Cho'g'on ayirdi og'aynilar. Otni bilmayman, otni egasi kelsin o'zi. Ruslan. Ruslan. Haydaver, yakka. Ruslan bana kerak, ana Ruslan. Chaqiradi sizlar. Ketay. Halol! Bo'ldi, tashlab keting. Pastga yenkat, bachcha pastga yenkat. Bekarchi choppa, ey. Bekor chapay. Yomon zurb tasha. Ruslan hayda. Qani. Keling bu. Bekarchim choppa, ey. Harakat qil. Ayirgan chavoqon kelma. Tashlab ket. Bostir. Bostir. E'lon. Og'aylar. Bir ko'san sarka Abdul nomidan qo'yilgan. Bir ko'san sarkani Qorako'ldan Ruslan Cho'g'on ayirdi og'aylar. Almashuv bilan bostirib turib. Hali aday. Bos qo'yganim yo'q. Aytdik-ku qo'yni. Ha, shoshmay tur, pulni e'lon qilib. Nima ekan? Farhod Faxriddin amakni tuya ko'rpami? Faxriddin amakni nomidan bitta to'kmochkani Qorako'ldan Babish Cho'g'on o'zini tili qoshqosi bilan ayirdi og'aylar. Rosh bo'lsin Babish Cho'g'onga. Alanga haydaysan. Bundan oldingi bir katta mehmon keldi. 100 ming pulni. Xolmat Chauhan Mansur akani yangi jirani bilan ayirdi o'g'onlar. Osh bo'lsin, baraka to'ri ekan. Osh bo'lsin mana shu Xolmat akaga ham, Mansur akaga ham, Mahmud hojiga ham osh bo'lsin. Taka tortishuvdi. Taka tortishuvdi. Qo'y. Taka tortishuvdi. Bo'ldi xolos, aka. Ulug' chek bo'lsa, Chek. Ulug' chek bormi? Pushta aytaman, 1000 puli bor, pastga haydaydi. Nuraliyev Sharavoshilar nomidan 100 ming so'm pastga qaratib haydaysan. Bundan oldingi to'y yegani Qorako'ldan Oybek Chauhan o'g'li Ruslan Chauhan 5 yashar sarkani ayirib, o'zini portali bilan ko'rsatdi og'aynilar. Yosh bo'lsin Ruslan Chauhan. Hozirgi olim aka, olim oshnani nomidan 100 ming so'mni yo'ldoshni ko'ki bilan Namaz Chauhan ayirdi og'aynilar. Ey osh bo'lsin. Yo'ldosh kelsin bu yoqqa. Ey taksi yo'ldosh, idi suda. Qora oshnasi yuzi bor, pastga qaratib haydaysan. Boshini yermisan? Ayirdim bu. Vaqtni buzasanda o'zi berib haydaydi. Mashina katta bo'lishi mumkin. Hozir nima qo'yildi? Avvallar mana 2025 tugab 2026ni bo'sag'asida turibmiz. Avvalambor hammalaringni tabriklaymiz. Hammalaringga oilaviy baxt tilaymiz. Mana 2026 ga ham 84lar niyat qilgan 2024 ga Bekar, uloq bekar, chiq tashqariga otlar. Haydamay turing. Ha, bekar deyapti. Hayda. Aylantir, pastga qaratib aylantir. Qo'yma chekkalar. Hop, Pastga aylantir. to'lqin, hayda. Uzasan endi qaysin bo'lsa ham. Uzganingniki halol ekan. Uzasan, O. uzganingniki. Uzgan bo'ldi halol. Bo'ldi halol. Qo'yla olib, bir servis 50 ming puli bor. Shatib berasizlar. Xo'p, ayirgan choyga kel baqa. Zalata Uz kanaliga kelaverasan. Yaqa kelay, vaqtim bo'lay. Bo'ldi xolos. Piyoda yurgan bu yoqqa. O'zing erkak bo'lmasa. Pastga hayda, Qosim pastga hayda. Tashlama pastga indirib kele. Piyoda pastga enkab. Yakka qo'ylab haydasan. Botir vosita bir servis 100 ming puli bor. Servis, ha. Servis ha. Katta 500 minglik servis 100 ming puli bor Botir bobosidan. Shuni payt ketdi. Shart gapirsa chegara Otpaz beringiz. Hayda. Ya 100 ming ekan mana. Nuraliyev Qaling hayda. Sharof buvasi nomidan 100 ming so'm puldi. Shu o'g'li Husan Chauhan aytganlar. Tagidagi ot Sochtepadan Shavkat akamning Nurto'risi bilan aytganlar. Bo'ldi. Qorako'ldan Qosim Chauhan aytdi. Tagida ot So'qsunni o'zining Tarlon laqabi oti bilan aytganlar. Ming puli bor, balangga qaratib haydaysan. To'ylarning onasining nomidan, Shahnoza kelinning nomidan ekan. Bir tuya ko'rpa 100 bor, balangga haydaysan, tanish qoladi. Og'aylar yana bitta yangilik. 14 yanvar kuni soat 9:00da mana shu yerga kelaverasizlar. Yana katta ko'pkarisi bor. Rossiyadagi bochalar va Sodiq Bo'tayarov nomidagi katta ko'pkariga ta'liq qilamiz. Ana chekinglar. Yo'q, zot qo'ymadi. Yo'q, bunikini. Osilma. Bir servis olsa deyilgan. Qo'yaver, qari, qo'yaver. Qo'yaver. Tadan Shodmon xon Eshonboyev tag'inlar. Tagidagi ot Botir bankirning Mirsamanova. Evet, piyodani ustiga haydamanglar, iltimos sizlardan. Ey, chavonlar, chavandoz. Akani yig'ishtirib bo'ldi. Ey rahmat og'aylar kelganlaring uchun yangi yilni eson o'tkazinglar. 14-yanvar kuni Sodiddin akani ko'pkarisiga ta'liq qilamiz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi allazi wa ja'alana minal muslimin. Shu Ol, takan ol, takan ol. Nimaga niyat qilsa niyatiga yetsin. Ular yaxshi farzand bo'lib otasiga yelga farzand yetishsin. Bir Hodiya degan singlimiz bor ekan. Allohdan shifo anosida ekan. Shu singlimizga hammamiz duo qilamiz, yaxshi bo'lib ketishini. Shu singlimiz ham ota-onasining baxtiga sog' salomat yurib ketib yilga qo'shilsin. Shu Hasan akamiz ham yana mana shunday to'ylar qilish Hasan aka yana nasib qilaversin. Mana shu duo qilib turgan ag'ayinlar hammalaringizga mana shu Hasan akaday to'y qilish, ko'pkar berish nasib qilsin. Amin. Robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azaban nar. Bi rahmatika ya arhamar rohimin. Ey Ulug'bek aka.